do'stlar keling darsni boshlashdan oldin intle jdning rangini to'q rangga o'tkizib olamiz yoruq' rangga ko'p qarasak charchash ehtimoli katta buning uchun faylga o'tamiz keyin esa settingsni tanlaymiz keyin appearance and behavior bo'limga o'tib u yerdan apperenceni tanlaymiz o'ng tarafdan temdan darkulani tanlab intl jidning rangini o'zgartirib olamiz bu darsda nega python ma'lumotlar qattiq terilgan -so til hisoblanishi haqida gaplashamiz va buning uchun stringlar Python fayldan foydalanishni davom ettiramiz birinchi bo'lib yosh integer o'zgaruvchisiga 24 sonni bog'lagan edik keyin esa xuddi shu o'zgaruvchiga 20 yosh degan stringni bog'ladik bunday holda o'zgaruvchining nomini qayta ishlatish yaxshi fikr emas bu kodni o'qishga qiyinchiliklar uyg'otishga sabab bo'ladi buning o'rniga biz ma'noliroq nom qo'ysak yaxshiroq bo'ladi misol uchun yosh nomiga qo'shimcha qilib pastki chiziqcha va string so'zini qo'shib qo'ysak yaxshiroq bo'ladi shunday nom orqali o'zgaruvchiga qanday turdagi ma'lumot bog'langanini oson bilib olishingiz mumkin endi misol yordamida sizlar bilan nega paython ma'lumotlar qattiq terilgan til ekanligini ko'rib chiqamiz print funksiya yordamida ismimizni va yoshimizni konsolga chiqarishga harakat qilamiz kodimizni ishga tushirsak oxirgi kodimiz joylashgan qatorda xato kelib chiqadi boshqa dasturlash tillarida misol uchun java ssher dasturlash tillarida bunday kod muammosiz ishlaydi faqat paytonda emas chunki python intejerni stringlarga qo'shishga harakat qiladi xuddi sonlarni bir biriga qo'shganday yosh o'zgaruvchisi integer ma'lumot turini saqlayapti print funksiyadagi boshqa ma'lumotlarning turlari integer bo'lmagani uchun kodimiz ishlamaydi java va boshqa tillar bu vaziyatda avtomatik holda intejerni stringga aylantiradi va ushbu ma'lumotni stringga qo'shadi keling do'stlar darsimizni shu yerda tugatamiz kelgusi darsda sizlar bilan paytonning raqamli ma'lumot turlari haqida gaplashamiz